2022 yılın 13. May günü ictimai tarmaqlarda Gülen tumanında haydovchi ve yol patrul xizmeti inspektori ortasındaki nizoli vaziyat aks etgan video lavha tarqalgan bo'lib, ushbu video lavhada yol patrul xizmeti inspektori özünün talabini bajarmagan haydovchini ko'tarib, ichki ishlar organiga tegishli bo'lgan Damas avtomashinasiga o'tkazganligi ko'rinadi. Mazkur video lavha ictimai tarmaqlarda yol patrul xizmeti inspektorlari tomonidan haydovchiga nisbatan noqonuniy kuch ishlatildi degan mazmunda tarqatilganligi sababli Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan o'rganib chiqilganida quyidagilarga aniqlik kiritildi. 2022 yil 11 may kuni soat 19:00'larda Gülen tumani Mustaqillik ko'chasida xizmat olib borayotgan yol patrul xizmati inspektorlari ro'parasiga yo'lning qarama-qarshi qatnov qismiga Matiz rusumli 90Z572YA davlat raqam belgili avtomashina kelib to'xtaydi. Avtomashina haydovchisi xavfsizlik kamarini taqmasdan boshqarib kelganligi vizual tartibda ko'rgan yol patrul xizmati inspektori haydovchini yoniga borib, unga xavfsizlik kamarini taqmasdan kelayotganligini bildirib, avtomashinani boshqarish huquqini beruvchi hujjatlarini taqdim etishni so'ragan. Matiz haydovchisi Gülen tumanida yashovchi 1994 yılda tug'ilgan RS o'zining birinchi guruh nogironi ekanligini ro'kach qilib, ma'muriy javobgarlikdan qutulib qolish maqsadida dastlab o'zi avtomashinani boshqarmaganligini bildirgan bo'lsa, keyinchalik yol patrul xizmati inspektorining tuman ichki ishlar bo'limiga birgalikda borish to'g'risidagi talabini bajarishdan qasddan bo'yin tovlab qarshilik ko'rsatgan. Avtomashina yo'lovchisi bo'lgan shu tumanda yashovchi 1998 yilda tug'ilgan MK ham vaziyatga aralashib, haydovchini ichki ishlar organlari xodimlariga bo'ysunmaslikka undagan. Shundan keyin yol patrul xizmati inspektorlari shaxsiga aniqlik kiritish va unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirishni ta'minlash maqsadida haydovchini Matiz avtomashinasidan ko'tarib tushirib, Damas avtomashinasida tuman ichki ishlar bo'limiga olib borishgan. Bo'limda haydovchining shaxsiga aniqlik kiritilganida u mazkur Matiz avtomashinasini 2021 yil 17 dekabr kuni hamda joriy yilning 26 yanvar va 29 mart kunlari tegishli hujjatlarsiz boshqarganligi uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 135 moddasiga asosan ma'muriy javobgarlikka tortilganligi ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari fuqaro RS shu kunga qadar umuman haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmaganligi aniqlandi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, mazkur holatda yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan haydovchiga nisbatan qonunga zid xatti-harakat sodir qilinmagan. Ular faqatgina yo'l harakati qoidalarini mensimaydigan navbatdagi haydovchining huquq buzarligiga chek qo'yishgan desak xato bo'lmaydi.